بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى نين توفيق هداية وإناية بلن بغنجي نوبتتغي صحبتمزنا دوام اترمز. حق سبحانه وتعالى بو صحبتمزدا تلارمزغي حقنا qalblarimizga ixlosni o'zi joriy qilsin. Xato nuqsonga tushib qolishlik, shayton vasvasasiga, nafs kirdikorlariga aldanib qolishdan Haq subhanahu va taolo bizlarni o'zi muhofaza qilsin, o'zining panohida asrasin. Telegram bot kanallarimizga kelgan savollar bilan inshaalloh davom etamiz. Bu savollar ba'zi savollar ko'p bor takrorlanib berilyapti ekan. Ba'zi savollar bir mavzuni o'zini ichiga qamrab olmaydi. Shuning uchun ba'zi birodarlarimizga javob bera olmay qolsak, shunga o'xshagan sabablar bilan mavzuni tushunmaganligimiz yoki mavzuga aloqasi yo'q narsalar, ya'ni umuman mavzuga aloqasi yo'q narsalar bo'lsa, ularga javob bermayapmiz, bizni to'g'ri tushunasizlar deymiz. Misol tariqasida mana Bahodir degan biz birodarimiz yozyaptilar, aytyaptilarki, boshqa gruppalarni reklama qilishingiz jonga tegdi deyaptilar va rasm qo'yibdilar qanaqadir. Dunyo qorilari degan qandaydir rasm, Telegram kanalini rasmini qo'yganlar. Ya'ni noto'g'ri joyga yozib yubordilar shekilli. Xullas, mavzu yo'q. Shunga o'xshagan savollar ham ko'p, ya'ni. Xo'p. Yana ba'zi provokativ savollar davom etyapti. Provokativ deganim fitnali savollar. Masalan, Abdul Aziz To'rajanov degan profildan Telegramga savol bor. Aytyaptilarki, "Domla, ro'mol o'rashga ham to'sqinlik bo'lyapti. Nega sizlar jim turibsizlar? Kamiga Fazliddin Parpiyev domlani xiyonatda ayblayapsizlar himoya qilish o'rniga. Bizning ayollarimiz hijobni yetsa biz haq yo'lda bo'lamizmi?" deyaptilar. Mana shu savollar qandaydir fitnali savollar, ya'ni bir ma'noda tuhmat ustiga qurilgan savol. Biz qayerda, men masalan qayerda Fazliddin Parpiyev haqida ochiq oydin tashqarida bu xoin xiyonat qildi dedim. Qayerda? Bu tuhmat, ya'ni menga uyushtirayotgan tuhmatlardan. Ikkinchidan, hijobga qarshilik yo'q. Maktabdagi forma haqida muammo bor. Ya'ni u muammo bizni ham muammoimiz, musulmonlar o'laroq biz balog'atga yetgan qizlarimizning bosh kiyimlariga qarshi chiqilishligiga, ya'ni qonuniy huquq asosida talab qilishga haqqimiz bor, talab qilyapmiz. Hech ham tinch turgan joyimiz yo'q. Lekin ko'cha-ko'ylarda, mahalla guzarlarda, har joylarda musulmon o'zbek millatiga oid ayollarimizning ro'mollariga qarshi ular ro'molsiz yursinlar degan qonuniy asos yo'q. Qayerda shunday ish bo'layotgan bo'lsa, bu ishni qonunga xilof ish qilayotganlar qilyapti. Siz qonuniy huquqiy haqqingizni so'rashga haqqingiz bor. Maktab formasi to'g'risida bu boshqa mavzu bo'ldi bu. Ya'ni konstitutsion davlatda yashayapmiz, qonunchiligi bor davlatda yashayapmiz. Bu yildan ixtiyoriy qonun asosida forma tashkil qilindi. Bu mavzu alohida. Lekin hijobga qarshilik bo'lyapti deb bu mavzuni ommalashtirish odamlar fikrida, zihniyatida mavjud muammoni kengaytirishga sabab bo'ladi xolos. Mavjud muammo tor doirada. To'g'ri muammo u ham, lekin umumiy ma'noda hijobga qarshilik yo'q. Umumiy ma'noda ro'molini o'rab yurgan ayollarimizga imkoniyat bor, ro'mollarini o'rab ibodatlarini qilib yurishibdi.
forma, maktab formasi yoki formaga tegishli mavzularni tashqariga, umumiy hammaga ommalashtirishlik noto'g'ri. Bu fikrni, bu gapni yozayotganlar bilmasdan aytayotgan bo'lsalar, bu ma'lumot bilsinlar. Bilib aytayotgan bo'lsalar, bu fitna atrofdagi yor do'st birodarlarimiz bu fitnaga aldanmasligimiz kerak. Abdulaziz degan profildan bir birodarimiz savol beryaptilar. Aytyaptilar: "Assalomu alaykum ustoz, savolim bor edi. Ijozat bersangiz. Bir birodarimiz Rossiyaga bolalarni olib kelib ishlatadilar. Ya'ni Rossiyadagi boshliq bilan oylikka gaplashib olib keladilar. Rus bilan $350 bir kishiga deb gaplashsalar, O'zbekistondagi bolaga $300 beradilar. Olib keladigan bola bilan 300ga kelishib, olib kelib bergan bolani ustidan yeydigan $50 halolmi, harommi? Kelayotgan bola buni bilmaydi", debdilar. Bu mavzuni biroz to'xtalib gaplashganmiz, ya'ni avval bunga o'xshagan savollar bo'lgan. Fiqhiy ma'nodagi asos bu o'rtada turgan odam ish topib berishlik, bir odamni bir odam bilan tanishtirib, shuni uning ishini bajarib berishlikka o'xshagan mavzularda to'xtalgan edik. Bu hozirgi bor bo'lib turgan voqealikda O'zbekistondan bir kishini Rossiyaga oborib, ishga joylab, o'sha ma'lum bir pul olishligi, bir martalik pul olishligi ma'nosi joiz bo'ladi. Ya'ni bir odamni oborib, yo'lda harakatlar qiladi, uni borib joylashishi, turli xil qiyinchilik, mashaqqatlardan o'tkazib, shunga harakat qilib vaqtini saplashligiga bir martalik oborib ishga joylab qo'yishlikka oylik ma'nosida yoki ijara ujra ma'nosida pul olishga haqqi bor. Uni kelishuv asosida bildirib olishlikka asosi bor. Lekin ishga joylagandan keyin har yil, har oy u odam o'zi ishlab oyligidan bir miqdorini o'sha gaplashib bergan odamga o'tkazib turishligi bu biroz nojo'ya ishlardan, xususan hanafiylarda kafil zomun bo'lmaydi, ya'ni kafilga pul to'lash joiz emas. Bizda hanafiylarda, boshqa mazhablarda bor. Masalan, Hambaliy mazhabida kafil bo'lgan odam kafilligi uchun pul olishga haqqi bor. Bizning mazhabda yo'q. Ya'ni bu bir ma'noda, masalan, men kafilman shunga deb pulini olib, muammo bo'lib qolsa qochib ketadiganlar ham bor. Shuning uchun bunaqa mavzularda iloji boricha o'z millatimizni, o'z xalqimizni boshqa bir millatni qo'liga sotib ustidan pul olishlikni biroz insoniy qadriyatlarga zid sifatida ham ko'rish kerak. Qo'lingizdan kelsa ish bilan ta'minlab, vaqt ma'nosida ko'p savob ma'nosida ham yordam berib qo'yish kerak. Bir odamning ustidan uning mehnatini evaziga kun ko'rishlikka urinaverish juda chiroyli ish emas. Imkon bo'lsa yordam bersin. Bir martalik harakati, joylab qo'yishi, gaplashib berishligi, vaqt ajratishiga o'xshagan narsalarga pul olishligiga ijozat bor, lekin doimiy suratda u ishlayotgan odamning ustidan emas. Alloh taolo o'zi isloh qilsin. Bunaqa mavzularda ko'p tavsiya qiladi ulamolarimiz. Musulmon odam o'z millatiga qo'lidan kelgan yordamni qilish kerak. Imkon qadar manfaati tegadigan ish
Maşallah biraz katıp yine işe düşüp gittik. Hop. Endi yürüp gitti şekillik. Xullas şu Müslüman insan öz millətdaşını, öz dindaşı, öz mahalladaşını üstüden o unga bildirmasdan turib başka millet vakillarining qo'liga topshirib üstüden pul yeb yürüşligi to'g'ri emas. İnsoniy qadriyatga ham yani bu her türlü güzel ahlaklar seviyesine, sırasına kirmeydi. Şunun için bunda narsalardan ihtiyat buluş gerek. Dankin degen profildan savol bergan ekanlar. Salom, bizler mumun musulmon sifatida İslomga taalluqli bo'lmagan boshqa kitoblarni ham o'qishimiz mumkinmi? Misol uchun Tavrot, İncil va shu kabilarni debdilar. Müslüman şahs sıfatı da biz avvalo umumi manada Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerini okşlik ular asasıda öz hayatımızını doğru yönelişlikke caylab alışlikke imkaniyatımız var. Bizni Tavrat okşlikke, İncil okşlikke ihtiyacımız yok. Hatta ki misal için deylik, başka din vakillerinin akidelerini o'rganishlikka ihtiyacımız yok. Nima uchun? Çünkü o akideler insanını hususen bu ilmi sahada, akide sahasında mutaxassis bo'lmagan kişilerinin fikrini chalg'itadi. Akidesiga putur yetkazadi. Akide meselesi nozik mesele. Akide mavzusida insan biroz ciddi yondashmasa, tamamiyle o'zi tayaqqun hosil qiladigan ilmiy haqiqiy yaqinga ega bo'lmagan aqidaga ega bo'lmasa insonning aqidasi sog'lom bo'lmaydi. Bunaqangi sog'lom aqida uchun boshqa aqidalarni o'qish joiz bo'lmaydi. Bu umumiy shakldagi gap. Hazrati Umar radhiyallohu anhu Tavrotdan ba'zi sahifalarni ko'tarib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga olib kelganlar. Ey Allohning rasuli, mana Tavrotda ham juda ajoyib narsalar yozilgan ekan. Biz Tavrotni ham o'qisak bo'ladimi? Deganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak yuzlari qizaradi. Biroz g'azab qiladilarida aytadilarki, "Ey Umar, nahotki sen qaysi buloqdan suv ichish kerakligini bilmayapsan. Agar hozir Musa tirik bo'lganda edi, menga ergashmasa adashib ketardi." dedilar. Musa Tavrot nozil bo'lgan payg'ambar. Tavrot nozil bo'lgan payg'ambar hozir tirik bo'lganda edi, menga ergashardi deyaptilar. Bu hadisdan juda ko'p ma'nolarni olgan ulamolarimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam risolat bilan kelganlaridan keyin o'zlaridan oldingi risolatlar, payg'ambarlik da'vosidagi, payg'ambarlik manhajidagi barcha ta'limotlar nasx bo'ladi, to'xtaydi. Ularga iymon keltirish rukni qoladi xolos. Bular Allohning kitobi edi, Tavrot Allohning kitobi edi, İncil Allohning kitobi edi deb iymon keltiramiz. Alloh nozil qilgan kitobga, ya'ni bugungi kunda qo'limizdagi İncil aynan Allohning kitobi deb aytib olmaymiz. Biz Alloh nozil qilgan İncilga iymon keltiramiz, Musa alayhissalomga nozil qilingan Tavrotga iymon keltiramiz. Va qo'limizdagi Qur'oni Karimga amal qilamiz. Bizning oldimizda turgan hadisi shariflarga amal qilamiz. Qur'on va hadisi shariflarning mutaxassislari bo'lgan imomlarimizga, ulamolarimizga, peshvolarimizga ergashamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning bu hadislaridan boshqa yana ma'nolarni olishgan. Agar Xizr alayhi salatu va sallam haqlarida ham ko'p odamlarda turli xil mavzularni qo'zg'ab yurishadi. Ba'zi odamlar Xizr alayhissalom tirikliklari to'g'risidagi ma'lumotlarni quvvatlashga urinishadi. Ixtilofli mavzu bo'lsa-da, mana bu hadisni dalil qilgan ulamolarimiz Xizr alayhissalot va sallomning vafot topganlariga dalil keltirishgan bu hadisni. Nimaga? Xizr alayhissalom tirik bo'lganlarida kelib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bay'at berishlari kerak edi.
Musa tirik bo'lganda menga ergashardi deyaptilar. Xizr tirik bo'lganda albatta Rasulullohning oldilariga kelgan bo'lardi. Bu kelganlari to'g'risida Rasulullohning e'tiroflari, hadislari vorid bo'lardi. Buni ko'rgan bilganlar rivoyat qilib va sahih hadislarda buning xabari bizga kelgan bo'lardi. Bu xabari yo'q. Demak, Xizr alayhissalomning vafot topganlariga bir qancha dalillardan bittasi bu hadis deyishgan. Undan tashqari İncil va Tavrotni ichidan o'qib, insoniyat uchun manfaatli nimalarnidir qidirmoqchi bo'lgan odam Qur'oni Karim hadisi shariflarda uning asl manbasini topa oladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onni nozil qilar ekan, avvalgi ummatlar o'z qo'llari bilan o'zgartirib, ilohiy dinlariga tahrif kiritganlarini islohi uchun Qur'oni Karimni nozil qildi. Qur'oni Karimgacha bo'lgan kitoblar insonlarning o'zlarining jamiyatlariga yoki qaysi bir qavmga xos edi. Bani Isroilning o'zigagina xos edi Tavrot. Bani Isroilga tegishli ma'lumotlar edi Tavrotdagi ma'lumotlar. Injil Iso alayhissalotu vassalom ham Injilni olib kelganlarida Bani Isroilga xitob qildilar. Sizlarga tegishli bu ta'limotlar dedilar. Bani Isroil ichidagi Yahud qavmi, ya'ni Yahud bu bir ma'noda millat, bir ma'noda yo'ldan adashishlikning simgasi, simvoli. Yo'ldan adashgan toifalar Iso alayhissalomni Injilga da'vatlarini ilohiy bo'lishligini bilishardi. Shuning uchun majusiy bo'lgan davlat rahbarlariga Iso alayhissalomni fitna bilan ig'vo qilishdi va majusiyning qo'li bilan yo'qotishlikka urinishdi. O'ta xiylakorlik edi bularning ishi. Agar payg'ambar bo'ladigan bo'lsa, bizdan kelmasin degan xiyla bor edi. Biz uni o'ldirgan bo'lmaylik, ishora qilamiz, u o'ldirib yorsin degan tushuncha edi. U ma'lumotlar o'sha qavmning o'ziga xoslangan edi. Keyin inson zoti shunday bir ta'limotga muhtoj bo'ldiki, endi ta'limot o'zgarmasin. Nafaqat o'zgarmasin, o'zgartira olishmasin. Shunday bir ta'limot bo'lsinki, qiyomatga qadar butun insoniyatga rangidan, irqidan, tilidan, nasabidan, naslidan qat'i nazar bir xil xitob qila olsin. O'z ichiga qamray olsin. O'z xitobi bilan qiyomatga qadar eskirmay tura olsin. Bu vahiy ta'limoti zarurati tug'ildi. Mana bu zarurat Alloh subhanahu va taoloning irodasining g'alabasi bilan Qur'on o'laroq nozil bo'ldi. Qur'oni Karimning 4 o'rnida Alloh subhanahu va taolo bu xitobni qilgan. Qul in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. Agar biz bandamizga nozil qilayotgan bu Qur'onni u o'zi to'qib olgan bu deb gumon shubhaga boradigan bo'lsanglar, aytinglar. Ayting ularga, sizlar ham bitta Qur'on, bitta sura nozil qilinglarchi, bitta sura keltiringlarchi degan xitobni qildi Qur'oni Karim. Qur'oni Karim maydonda uning himoyachilarining ojiz bo'lishiga qaramasdan, yer yuzida Qur'oni Karimga dushmanlarning kuch quvvatlari moddiy jihatdan kuchli bo'lishiga qaramasdan, yer yuzida eng ko'p tarqalgan va eng ko'p o'qiladigan kitob. Va bugunga qadar 1400 yildan beri biror nuqtasini o'zgartira olmasdan dog'da qoldirib, dushmanlarni Qur'on oldida boshini xam qilib qo'ygan kitob. Qur'onga urinishlar bo'lgan, Qur'onni buzish, Qur'onga turli tahriflar kiritish, hatto xattotlarga buyurtmalar berishib, Qur'onni boshqacha ma'noga ifoda qilishlik uchun harakat qilganlar bo'lgan. Lekin Qur'oni Karim bizgacha yetib kelishlik silsilasi nafaqat kitob shaklida, qalbdan qalbga, hofizadan hofizaga o'taroq yetib keldi. Shuning uchun asl Qur'on hofizadan hofizaga o'tib kelayotgan Qur'on. Ya'ni ustoz qiroat qilib o'zining shogirdiga o'zining oldida o'rgatib, u shogird keyingi shogirdiga o'rgatib, bugunga qadar yetib kelayotgan bu silsiladagi hofizadan,
Şafaviyyeden, ağızdan ağızga ötüp geliyetken Kur'an asıl Kur'an'dır. Biz Mushaf Şerif'teki Rasm-ı Osmani'ni, yani Osman radıyallahu anhu'nin Mushaf kılıp yazdırgen Kur'an'larını Kur'an'ın rasmi deyimiz. Rasmi kuruluştaki logosu yani. Okuluş harfleri. Asıl Kur'an yadda geliyordu. Şunun için Kur'an'ı hiç kaçan özgürtüle alışmaydı. Kur'an-ı Kerim'nin trik muhafazakarları var. Allah subhanahu ve teala Kur'an-ı Kerim'de inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun dedi. Elbette biz Kur'an'ı, zikirini, aslında Kur'an bes bu cayda, zikirini nazil kıldık ve elbette biz onu muhafaza kılamız degen. Beş de takit bilen takitlegen. Zikirden murat ilk evvela Kur'an-ı Kerim ve Kur'an-ı Kerim'nin Rubarosu'da onun tabiini bayan kılıp bir ucu hadisi şerif şeriatı İslamiye Allah subhanahu wa ta'ala'nın himayesi de buldu. Bu himayeni Allah subhanahu wa ta'ala ulamalarının zimmesine yükledi. Goya ve istiara manası da. Ulamalar Kur'an-ı Kerim'ni muhafaza kılıp bir işlikte ence münce cengevar askerler kılalmaydıgan işini kılışken. Kur'an-ı Kerim biz üçün yetedi. Tevrat İncil'den kıdırıp okup bir narsa tapsam ekin deyip avara bunu oturmayın. Kur'an-ı Kerim bizlerge yetedi. Kaysi manada, kaysi malumatsızge gerek? Ahlak, adab gerek mi? Kur'an'a müracaat kılayım. İlmi, bahs, münazalar üçün sizge ilim gerek mi? Kur'an'a müracaat kılayım. Siyaset örgenmakçı mısınız? Kur'an'a müracaat kılayım. Tarihinin asıl hakikatlerini örgenmakçı mısınız? Kur'an'a müracaat kılayım. Yetedi şu. Kur'an-ı Kerim'ni aldığımızda, roberoyumuzda ulemaları böyle durup biz umumi halk olarak İncil, Tevrat okuşlikke muhtaç mısınız? Ulemalarımız bir ittifak bundan kaytarışken. Çünkü o akide düşünceleri, insanın akidesi şubha kritişi mümkün olgan mavzular insanın zihniyetini telbis kımaslık gerek. Yani çalkeştirip layıkalamaslık gerek. İstisna ayetip geçişimiz gerek. Kur'an Kerim'den taşkari kitaplarını, İncil'ini, Tevrat'ını, okşlik. Kimlerge ruhsat dese istisna tarikasında ruhsat olurlar var. Kimler ular? Bular İncil tarafdarları. Misyonerlerinin İslam ümmetinin akidesine hücum kıladigen cemaaları çıkıp kalsa uşa cemaalarga muhalif olarak ularının kitaplarını okup ularga raddiye bera aladigen ulemalarga gine ruhsat. Ana uşalar gine ularının kitaplarını okup ularga raddiye berişlik uçun ularının kitaplarını mutala kalışlikke ruhsat, icazat buladı. Bunge misallar cüde köp tarihimizden bugünkü günümüzden ve geleceğinde hem bunge okşagan narsalar var. İlim hakkıda, ilimnin menfaati hakkıda hem bir biraderimiz saval birgen ekenler. Şuradan kim miydi? Kanday ilim okusak menfaatli buladı deyip ilimnin menfaati ilimge zaman olarak mekan olarak insanların ihtiyacı köprak nemege çüşüp durgen bulsa uşa ilimlerini okuş menfaatli ilim hesaplanır. Akide bu birlamçı, elbette akideni yakşı organışımız gerek. Fikh birlamçılardan, daim fikhke muhtaç bolemiz. Ondan taşkara biz zamanımız üçün, millet, halk, yurt, illetler üçün kaysi ilimler manfaatli. Zarur, manfaattan taşkara zaruri ilimlerimiz var. Uşa zaruri ilimlerini organış, milletnin, ümmetnin manfaatige hizmet kıladigen bulsa, meneşi manfaatli ilim deyiladi. Mesela hazır Tevrat'ını, İncil'ini, ammeten adamlarını okuşluğu menfaat vermeydi. İhtilafını keltirip çıkardı. Düşünmeyen adamlarının akidesini, düşüncesini, itikadını buluğaydı. Ortada niza çıkardı. Bundan siyasi ihtilaflarını közlep durgen kandaydır güruhlar menfaatlanadı. Ularga tayyar bazar kıberiladı. Tevrat, İncil'ini okuşluğu ruhsat verilse. Ammeten okuşluğu caizmez.
Tavrat o'qib manfaat olmoqchiman, Injil o'qib manfaat olmoqchiman degan odamlarga boshqa yo'nalish o'rgatiladi. Siz Tavratni o'qimang. Bugun bizning millat nimaga muhtoj? Millat o'laroq nimaga muhtojmiz biz? Qaysi sohamiz oqsab turibdi? O'sha sohani toping, o'sha soha bo'yicha mutaxassis bo'ling. Masalan, yurak operatsiyasi bo'yicha, yurak amaliyoti. Nimaga hamma Hindistonga borish kerak? Nimaga Germaniyaga, nimaga Amerikaga qatnashimiz kerak? Nimaga Turkiyaga qatnashimiz kerak? Nimaga bizning o'zimizda bu sohaning mutaxassislari yetishib chiqmayapti? Dehqonchilik sohasida urug'chilik. Urug'chilik sohasida nima uchun biz har doim ko'chadan tashqaridan urug' sotib olishga muhtojmiz? Nima uchun? Bu sohani qachon o'zlashtiramiz? Qachon bizda urug' sohasi bo'yicha mutaxassislar yetishib chiqadi? Qachon biz o'zimiz bodringni, urug'ini o'zimiz yetishtiramiz? Pomidorni asl serhosil, foydali urug'ini qachon o'zimiz yetishtiramiz? Nimaga har doim Gollandiyadan urug' olib kelishimiz kerak? Nimaga har doim Izraildan urug' olishimiz kerak? Nimaga? Tavrat o'qisam maylimi, Injil o'qisam maylimi degan odamlarga javob bu. Biz xalqning, millatning manfaati uchun, zarurati uchun eng zaruriy ilmlarni o'qishimiz kerak. Aqidamiz uchun Qur'oni Karim, maslagimiz, yo'nalishimiz uchun hadis shariflarimiz kifoya. Va bu joyda yana bir narsani e'tiborga qaratish kerak. Odob axloqqa tegishli mavzularda musulmon insonning hikmati qayerda topsa uniki bo'laveradi. Hikmat musulmon insonniga tegishli deganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Al-hikmatu dallatul mu'min haythuma wajadaha akhadaha. Hikmat mu'minning yo'qotgan narsasi qayerdan topsa shuni olaveradi. Bu gap yo'q. Lekin fiqhiy ma'nodagi mavzular bor. Jamoaviy ma'nodagi mavzular bor. Bu mavzularni inson o'zi o'qib olib, shunga amal qilaveraman deyishligi ko'p o'rinlarda ummatga zarar keltirgan. Tarixdan ham, bugun ham, ertaga ham shu bo'ladi. Bu narsalardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bitta mana misol, avvalgi suhbatlarimda ham aytdim. Jihod mavzusi. Qur'oni Karimda jihod mavzusini o'qib olib, ba'zilar shunaqa deydi. Ba'zi adashgan toifalarni qo'shtirnoq ichidagi yo'lboshchilari ulamolarga, imomlarga quloq solib o'tirmang. Imomlar adashgan, ulamolar saroy mullalari, siz Qur'oni Karimni oching, Qur'onda jihod oyatlarini o'qing, qo'lingizga qurol oling, kelib bizga qo'shiling deydi. Mana bu juda xatarli narsa. Bu orqali insonlarni orasida musulmonlarning silsilasidagi o'zaro bir-biriga ulamolarga itoat qilishlik silsilasini uzishga harakat qiladigan odamlarning gapi bu. Jihod mavzusi bu jamiyatni manfaati uchun bunga ko'zi yetgan jamoalarning peshvolarini fatvosiga bog'liq narsa bu. Jihod ma'nosining nafaqat urush, boshqa ma'nolarini berkitib faqat urushgagina urg'u berish xatarli mavzu bu. Va Alloh subhanahu va taolo Makka davrini o'zidayoq Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga "Fala tuti'il kafirina wal munafiqina waghluz alayhim" dedi. Kofir va munofiqlarga itoat qilmang. Ya'ni ular bilan ularga qarshi jihod e'lon qiling degan oyat Makkada nozil bo'ldi. Makkada qurolli jang, qurolli kurashga ruxsat yo'q edi. Bu oyatdagi jihod kalimasini muttafaqun alayhi ulamolar jangga tegishli emas deyshadi. Va jahiduhum bihi jihadan kabira dedi Alloh taolo Makkada. Qur'on bilan, ilm bilan, ma'rifat bilan islomning haqiqatlarini yetkazish ularning botil aqidalariga haqiqiy aqida bilan javob berish, ya'ni jaholatga ma'rifat bilan javob berishlik tushunchasi bilan jihod qilishga buyuryapti Alloh taolo. Bu narsalarni soyaga o'tkazib, jihod deganda faqat Qur'onni, qurol ko'targanda faqat musulmonlarni o'ldirishni o'rgatayotganlar islomga zarar berishlik uchun islomni islom qilichi bilan yo'q qilishlikka urinayotgan siyosatchilarning ishi.
Bundan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Har doim, har suhbatimizda bundan ogohlantirishimiz kerak. Umum bashariy mavzularga yakka tartibda odamlarning tashabbusi noto'g'ri hisoblanadi. Odob axloqqa tegishli, ilmga tegishli mavzular mustasno. Demak, Injil o'qimoqchiman, Tavrot o'qimoqchiman degan odamlarga shar'iy nuqtai nazardan ulamolar man qilishgan. Injilni, Tavrotni o'qishlikni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qaytarganlar. Hazrat Umarga aytganlar, Musa tirik bo'lganda menga ergashardi deganlar. Menga ergashmasa adashardi dedilar. İlla dedik, istisno tariqasida aqida maydonida islomga qarshi zarar yetkazishlik uchun turli xil usullar bilan islomning aqidasini buzishga urinadigan injil shunoslar, tavrot shunoslar, missionerlar, turli buzuq aqidadagi tushunchalar agar hujum qilsa, ularga raddiya sifatida ularning ma'lumotlarini o'qishga mutaxassislargagina ruxsat beriladi, qolganlarni bundan qaytariladi. Vallohu a'lam. Xo'p, Muhammadiyev degan profildan bir birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz, savollarim bor edi, iltimos yordam bersangiz. Bir hadisda o'qishimcha, bomdod jamoat namoziga, umra xufton namoziga haj savobi berilar ekan. Shu haqida hadis bormi? Bor bo'lsa sahihmi debdilar. Birinchi savol ekan bu. Ikkinchi savollari, masalan, klik orqali pul tashlamoqchiman. 13 ming so'm, lekin klik tashlab beruvchi 15 ming so'm berasan dedi. Men rozi bo'lib, oxirida 13 ming so'm bu tashlagan puling va 2 ming so'm xizmat haqqi deb bersam, sutxurlik bo'lmaydimi? Ustoz javob uchun oldindan rahmat debdilar. Bu to'g'rida birinchi savolingiz haqida gaplashadigan bo'lsak, birinchi savolingizdagi bomdodga umra xuftonni jamoasiga haj degan ma'noda men bilmayman bunaqa hadis borligini. Balki matnlari bo'lsa tashlasangiz ko'rarmiz. Lekin bomdod namozini jamoat bilan o'qib to quyosh chiqqunga qadar o'sha bomdod namozini o'qigan o'rnida Allohni zikr qilib o'tursa, quyosh chiqqandan keyin u o'tirgan o'rnidan turib ketsa, unga haj va umraning tammatan 3 marta qaytarganlar savobi beriladi degan hadis bor, matn bor. Bu matnni Shayx Alboniy rahimahulloh sahih degan ekanlar, o'zlarini sahih jomiyalarida aslida hadis sahih masligini ulamolarimiz aytishgan, buni Imom Termiziy rivoyat qilganlar. Bu hadisning roviylari ichida Abu Zilol degan roviy bor. Abu Zilol. Bu Abu Zilolni Imom Buxoriy manokirlardan deganlar, ya'ni munkar gaplarni gapirib yuradigan odam deganlar, ya'ni sahih rivoyatlarga zid gaplarni gapiradi deb Imom Buxoriy u kishini tanqid qilganlar. Tahzib tazhibda laysa bi şeyin degan ekanlar bu Abu Zilolni. Laysa bi şeyin degani hech narsa emas, gaplari olinmaydigan odamni e'tiborli odam emas degan. Mana muhaddislarimizni jarhi ta'dil to'g'risidagi gaplariga qarasangiz, o'z davrlaridagi hadis roviylari haqida gapirishib, uni tanqid qilishyapti. Dinga tegishli, shariatga tegishli mavzularda odamlarning nomini aytib, falonchi hech narsa emas deyaptilar. Imom Buxoriy manokirlardan munkarul hadis deyaptilar. Buni hadisi inkor qilinadi, ya'ni inkor qilish ma'nosi munkarul hadisni avvallari aytganmiz. Hadis munkar bo'lsa, u bir roviyning rivoyati
sahih rivoyatdagi asl matnga zid bo'ladi. Uni jamlab bo'lmaydi. O'sha zid kelgan o'rni munkar deyiladi. Sahih hadisga zid. Uni hukmi olinmaydi. Munkar hadislar zaif hisoblanadi, hukmi olinmaydi deydi. Ya'ni ahkom ma'nolarida. Lekin tarhib bobida bunga o'xshagan mavzuni bu aynan shu hadisni quvvatlaydigan Imom Muslimda Jobir ibn Samura radhiyallohu anhu dan rivoyat bor. Jobir ibn Samura radhiyallohu anhu aytadilarki, bomdod namozidan keyin Nabiy sallallohu alayhi va sallam to quyosh chiqqunga qadar o'rinlardan qimillamay o'tirardilar degan ma'noda rivoyat bor. Endi bu ikki xil rivoyat keldi. Bittasida Rasulullohdan deb rivoyat qildi Abu Zilol degan roviy munkar hadis roviylar roviychilaridan bo'lib chiqdi. Uning bu rivoyati zaif bo'lsa-da, sahih Muslimda Jobir ibn Abdulloh Jobir ibn Samura radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyatdagi o'tirish Rasulullohdan joriy bo'lganligi ko'rinyapti. Demak, nima kelib chiqiladi? Demak, bomdod namozidan keyin namozni o'qib bo'lgan inson o'tirgan o'rnidan qimillamasdan quyosh chiqqunga qadar Allohni zikr qilib o'tirishligi shariatda bor. Haj va umraning savobi beriladi degan hadis zaifligini aytib, buni targ'ib-tarhibda aytsa bo'ladi deydi ulamolarimiz, chunki bu targ'ib-tarhibga tegishli. Ya'ni insonlarni rag'batlantiradigan, ibodatga muhabbatini oshirishlikka xizmat qiladigan mavzular bo'lganligi uchun aytishadi. Men nimaga yuqorida Shayx Alboniy rahimahullohni bu hadisni sahih deganlarini aytib, keyin bu yog'ini aytyapman. Bugungi kunning ko'p yoshlari Shayx Alboniyni zamonamizning muhaddisi sifatida e'tirof qiladi va u kishining ba'zi bir fiqhiy mavzulardagi gaplari bilan ummat orasida ba'zi ixtiloflarni qilishadi. Shayx Alboniy Alloh rahmat qilsin, din shariat ulamolaridan bo'lganlar, lekin mana bu hadis borasida boshqa kuchli ulamolarimizga xilof qilib qo'yibdilar. Bu kishi sahih deyaptilar, asli hadis zaif bo'lgan. Buxoriydagi zotlar uning roviylarida ichida zaif borligini aytibdilar. Va bunga o'xshagan mavzularda, hadis ilmi mavzularida oyatlarga amal qilish, hukm oyatlari, ijtimoiy odamlarning ko'pchiligiga tegishli bo'lgan mavzularda ehtiyot bo'lish kerak, ulamolarga ergash kerak. Savol-javob asnosida ba'zi munosabatlarni ham bildirib ketishlik rejam bor. Bugun Hilol nashrida butun dunyo musulmon ulamolari kengashi a'zolaridan shayx, muhaddis, faqih azotlardan shayx Muhammad Avvoma hafizahulloh bilan u kishining o'g'illari Muhyiddin Muhammad Avvoma hafizahullohlar ikkita kitobning taqdimoti bo'yicha bir tashkiliy majlis uyushtirildi. Bu Muhammad Avvoma hafizahullohni Atharul Hadisi Sharif fi ixtilofil a'immatil fuqaha'i radhiyallohu anhum degan kitoblari bor. Buni shayx hazratlari rahimahulloh ustozimiz oldilarida o'qiganmiz. Bir qancha muddat o'qib, tarjima qilib tayyor holatga kelgan edi. Alhamdulillahi robbil alamin. Bu o'zbek musulmonlar boyligi sifatida bugun nashrda ko'zga ko'rindi, chiqdi. Meni suhbatlarimdan xabardor bo'lgan birodarlarimiz yaxshi bilishadi. Bu kitobning ba'zi joylarini men suhbat sifatida 4-5 dars gaplashganmiz, suhbatlashganmiz. Kitob juda ham mustahkam kitob. Shayx Avvoma Muhammad Avvoma hafizahulloh kitobni o'zlarining 4 katta shayxlariga o'qib berganlarini aytganlar. Shayx Azami degan hind fuqaholaridan, hind ulamolaridan bo'lgan ustozlarga o'qib berganlarini aytganlar. Muqaddimada ham bor. Shunda Azami rahimahulloh aytganlarki, "Men kitobga harfma-harf muvofiqman, mutobiqman, nima degan bo'lsangiz roziman" deb yozib berganlar so'z boshi. Abu Gudda rahimahulloh ham bunga ma'qul fikrini bildirganlar.
Uyunu süt degen bu Muhammed Avvama Hafizahullah'ın üstazları bu arada. O kişi hem mukaddimeler yazıp bergeller. Kullas kitap cüdeyem muteber kitap. Bana şu kitapta bugün ayet yaptılar ki kitap diyen var. Kitap 42 yıl oldun yazılgen. Tasavvur kılın. 42 yıl orkaya bağırın. Bizi yurtlar, milletler, bizi halkımız tamamıyla dahri tüzümünün iskencesi de imanını çoğunu üşlegendik yaşayatken davurlarda Suriye'de, Dimeşk'te, Halep'te Müslüman yaşları arasında bulgen ıhtılaflı mevzularının mualecesi için yazılgen kitap. 42 yıl bu'ptı kitap ki. Yani 42 yıl aldın bizdeki muammalar uşa peyitte bugen ularda. Bizdeki hazırki muammalar. Şeyh ayet yaptılar ki kitap ne diye yaptılar? İnsan kitap yazış asan. Kitap ne her kim yaza uğradı. Lekin kitap ne zamanedeki muammanın yeçimi üçün yazış muhum diye yaptılar. Cüde acayip geldi. Hem hem kitap yaza uğradı. Hala internetten koçulup, hala onge büyürtme verip, makalasını tercüme kıldırıp, hala nergi boynu iltimasmenge pul verip durayım falan için tercüme kıldıramen deyip, onu kıldırıp, buna ki kitap yazadı geller var. Türlü yıkıl özlerine nik koyu alışıp kitaplar çıkarışı mümkün. Lekin zamanenin muammasını teyren anilap, bu muammanın yeçimi üçün ilmi faaliyet kılış, bu menfaatli ilim değildi. Ustazımız Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Rahimahullah'ın faaliyetleri tamamıyla şundaydı. Zamanada en ilgar şahsiyet sıfatıda, ilgar fikir egesi sıfatıda hayat geçirerdiler. Her bir muammanı aldığından mualecesine urunerdiler. Uşa muammanın yeçimi için kitap talif kılardılar. Ümmet tafsirge muhtaç bölgende tafsir yazdılar. Ümmet hadiske muhtaç bölgende hadis yazdılar. Fikhke muhtaç bölgende fikhten kitap yazdılar. Akidege muhtaç bölgende akideden kitap yazdılar. Üsülge muhtaç bölgende üsülden. Müstelahke muhtaç bölgende müstelahten. Tasavvufke, ruhi terbiyege, ahlak, adabke muhtaç bölgende bundan kitap yazdılar. Şeyh Muhammed Anvami Hafizahullah şuna yaptılar. 42 yıl oldun yazılgen kitap. O kitapta hadis sahih bolsa men ergeşe uğramen degen adamlarının ne kadar seviyeleri sayas ekerliğini ispatla geldiler. Ben yengilayt yapmen, o kişi ispatla burçakke kadap koy geldiler buna kadar yapıradigen adamlarını. Ben 3-4 ders sohbetlerini canlı mülakattaki gelmen, onun mezesi, onun rahatını, özüm tahmini tatken ben, köp adamlar haliyem iltimas kılışardı, şunu yana kılayla gidip, bana Özbekçesi çıktı. İnşallah belki geleceklerde bunu yaklaşıp kılarmız. Lekin kitap cüde ote muhum kitap. Her bir Müslüman adam bunu alıp okup örgenip bu hadis sahih bulsa ergeşe uğramam ben. Ben ulemalar kim boptu? Ularam adam, manam adam ben deyip adamlarga özünü Allah'ıma kursatıp özünü fikhini Hanefi fikhiden üstün koyuyatken adamlarga karşı bu kitabını okup koyuşumuz gerek. Ki ikinci kitap Şeyh Muhammed Avvama'nın oğulları Muhiddin Muhammed Avvama Hafizahullah'ını sahih hadisler toplamı yani kıska sahih hadisler toplamı degen kitabı var. Cevami'ul Kelim manası da. Bunu özleriyem takdimatta ettiler. Bu kitabını sahih Buhari sahih Müslim'den ahlakka adabke tegişli kısa hadislerini yığdım, topladım dediler. Ve bu kitabını neşir kıyallarından keyin tüşleri de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni korudular. Korudular da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kişiye türlü kuketlerini belirttiler. Yalpız, keşni, çün yokşagen derslerini, tüşleri de. Uyganıp mübarek valilerine, dedelerine, otelerine yani Muhammed Avvamı'na korudular tüşlerine etkilerini de berekat inşallah yakışık olup de, dua kıldır dediler. Bu kitap cüddü köp dillerge tercüme kılındı keyindeydiler. Arap diyarları da hadisini yot alışlık müsabakalarda bu kitabını asas kılıp faydalanışarken. Bana şu kitabını
Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning o'g'illari Shayx Ismoil Muhammad Yusuf hafizahulloh tarjima qilganlar. Bu kitob bo'lib chiqdi. Bugun uni ham taqdimoti bo'ldi. Ajib bir hikmatli ish hodisa, ya'ni bu o'zbek musulmonlariga katta bir boylik sifatida taqdimot qilindi. Demak, mavzular inson ahli ilmlar orqali bu mavzularning yechimlariga doim quloq solishimiz kerak. Mavzuni nima uchun munosabat sifatida aytayapman? Yana shu o'rinda ba'zi munosabatlarni aytib ketay. Bu men nuqsonli, ojiz, qosir, ko'p narsalarda ilmi yetarsiz bo'lgan shaxs sifatida o'zim haqimdagi ba'zi bir gaplarga javob va mulohaza munosabat sifatida bildirib ketay. Insonchilik, xato nuqsonlarimiz o'zimizga ma'lum. Biz haqimizda yaxshi fikrda bo'layotgan insonlarni Alloh subhanahu va taolo fikrlarini, zonlarini haqiqatga chiqarsin. Biz haqimizda bilmayotgan narsalari uchun Alloh taolo ularni gunohlarini kechirsin. Ularni haqqiga istig'for aytamiz. Ba'zi o'rinlarda mening xatolarim, nuqsonlarim, boshimdagi ba'zi bir insoniy nuqsonlarimizni ko'rganlar, bu nuqsonlarni bizning jamiyaga isnod berishga harakat qilishyapti. Bu men rozi bo'ladigan narsa emas. Men eng nuqsonli, eng xatokor, eng beodob odamman. O'sha xatolarni qilayotgan paytimda. U xatolarni hech qanaqangi mening ustozimga aloqasi yo'q. Bizning ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh bunday xato ishlarni qilishlikka, bunday yomon axloqqa o'tishlikka bizlarni buyurmagan. Bizni jamiyamiz Shayxning shogirdlari bo'lgan bir qancha jamoaga tegishli emas u xatolar. Ilmiy asosdagi ba'zi xatolar, ba'zi o'zim xoin deb bilgan, dinga, shariatga, millatga zarar berayotgan odamlarga raddiya berish jarayonida ularning uslublariga tushib qolib, ba'zi xatolarga yo'l qo'ygan bo'lsam, buni hazratga, shayxga hech qanday aloqasi yo'q. Mana shu munosabatni bildirib qo'yay. Har kim har turli gaplarni gapirib yuribdi. Ba'zilar shayxning nomidan foydalanadi deydi. Shayxning nomidan foydalanishlikka men doiq odam emasman. Shayx rahimahulloh o'tib ketdilar. U kishining qo'llarida 16 yil ta'lim olgan bo'lsak, yaxshi xislatlarini shayxdan olganmiz, yomon xislatlarimiz o'zimizda qolgan. Bu narsalarni munosabat sifatida aytib qo'yay dedim. Xossatan yana ba'zi munosabatlar bor. Islom ummatining sistemasi, ya'ni sistematik hayoti ulamolar va ulamolarga ergashadigan jamiyat bilan shakllanadi. Islom ahli sunna val jamoa aqidasi bilan najot topgan jamoa bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam alaykum bisawadil a'zam dedilar. Katta qoralikni, ulkan jamoatni lozim tutinglar dedilar. Ulkan jamoat bugungi kundagi jamiyatlar, aqidalar, tushunchalar ichida ahli sunna val jamoa sifatida ham tushuniladi. Undan tashqari tarixdan bugunga qadar kelgan ulamolar jamoasining haq yo'ldalarining jamoasi ham kiradi. Bu ahli sunna val jamoa deb aytiladi. Biz shu jamoani lozim tutishimiz kerak. Ahli sunna val jamoaning aqidalaridan, tushunchalaridan biri ulamolarni hurmat qilish, ularga ergashish, ulamolarning shaxsiy xato nuqsonlarini ko'pchilik oldida muhokama qilmaslik, imom peshvolarning ma'sum ekanligini talab qilmaslik ahli sunnaning aqidasi bu. Bu aqida matnlarimizda alohida matn sifatida, nas sifatida kiritilgan. Nima uchun? Chunki imomning aybi bo'lmasligi kerak degan talab adashgan toifalarda bor. O'sha toifalarga raddiya sifatida aqida matnlarimizda bu matnlar kiritilgan. Shi'a toifasi, rofizalar imom tayin qilishlikda butun boshli islom ummatiga qarshi chiqishgan. Ozgina to'da. Bugungi kunda 5-6% tashkil qiladi.
90%dan oshig'i musulmon ahli sunna hisoblanadi. 5%ga yaqini shiyalar. Mana shu shiyalarning aqidasida, tushunchasida imom ma'sum bo'lish kerak, gunoh qilmaslik kerak. Shuning uchun jamoaviy namoz o'qimaydi ular. Agar jamoa namoz o'qiydigan bo'lsa, takbirni bitta ma'sum deb balog'at ketmagan bolaga aytdirishadi. U Allohu akbar deb turadi, o'shaning takbiriga ko'ra namoz o'qishadi. Imom yo'q ularda, imom ma'sum imom yo'q, 12 ta imom ma'sum ularda. Hazrati Ali'dan oxirgi chiqadigan Mahdigacha bo'lgan imomlar ularning ro'yxatida bor. Boshqalarini imom sifatida tan olishmaydi. Buning uchun nima qilishadi? Islomning voqealikdagi imomlariga loychaplashadi. Eng birinchi imom Muhammad sallallohu alayhi va sallam, u kishining xalifalari Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Shiyalar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni diktatorlikda xilofatni tortib olgan xoin sifatida e'tirof qilishadi. Shiyalikka kirishlikdagi iymon kalimalarini eshitsangiz, g'azabingiz keladi. Abu Bakrga, Umarga, Usmonga, Oishaga, Hafsaga Allohning la'nati bo'lsin deb iymon keltiradi shiyalar. Bugungi kunda imomlarni la'natlayotganlarning shiyalardan olgan uslubi. E'tibor beryapsizmi? Biz real voqealikdagi muammolarni ko'zdan kechirishimiz kerak avvalo. Imomlarimiz, peshvolarimizga bunaqangi haqorat yog'dirayotganlar uslubni qayerdan olgan? Shiyalardan olgan. Hazrat Umar haqlarida qancha tuhmat gaplarni qilgan bu shiyalar. Har safar isbotlab ulamolarimiz Umarning bu sizlar aytayotgan tuhmatinglarga aloqasi yo'q deb isbotlab beradi ulamolarimiz ahli sunna tan olishadi, ha biz xato qildimiz deb. Bir muddat o'tgandan keyin yana Umarni haqorat qilib turishaveradi. Oysha onamizni zinoda ayblaydi shiyalar. Zinokor deyishadi o'sha ifk voqeasidagi subhanaka hada buhtanun azimni Oysha onamizga nisbatan zinoda ayblab, uni Fatimaga aytilgan oyatda deydilar. Bu munosabat bugun zaruriy. Aziz do'stim, iymondosh, qibladosh birodarim, ko'zimizni yaxshiroq ochaylik. Atrofimizda imomlarimizga tosh otayotgan odamlarning asl kimligini hayotda ham bilamiz. Ular hayotda ishi yurishmagan, tashlandiq bo'lgan, qavm ichida, jamiyat ichida obro'-e'tibori yo'q, kimdan alamini olishni bilmay tashlandiq bo'lib isqirt hayot kechirayotgan odamlar aksarlari. Bilamiz hayotda ko'rganlarimiz, biz ko'rmayotganlarimiz troll profil ochib olishib, nomlarini berkitib olib ulamolarimizga, peshvolarimizga xuruj qilib tajovuz qilayotganlar din dushmanlari bular. Imom xatodan xoli bo'lish kerak degan tushuncha ahli sunnada yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, agar sizlarga qora, o'zi qop-qora, boshi xuddi magizning donasiga o'xshagan bujmayib, qorayib ketgan odam imom qilinsa ham ergashinglar dedilar. Ergashinglar dedilar. Imom xato qilsa, imom haqida ba'zi hadislar bor, xatokor, turli xil ishlarni qilishligi to'g'risida gaplar bor. Shundoq bo'lsa ham namozni o'qib bera oladigan bo'lsa, namozga ergashing dedilar. Menga shunday savol kelib tushdi. Bir jamoat imomning onasi folbinga boradi deb imomga iqtido qilmaymiz deyapti ekan. Ijtimoiy ongning kelgan payt joyini ko'ryapsizmi? Imom o'zi agar gunohi kabira qilsa ham ahli sunnada imomga ergashiladi. Allohga itoat qilishlik yo'lida imomga ergashiladi, namozini orqasida o'qilaveradi. Uning aybini ommaviy shaklda muhokama qilinmaydi. Biz shiy emasmizki.
Shia toifasi emasmiz biz. Biz ahli sunna val jamoamiz. Chandiki nafsimizga, tabiatimizga yoqmasa ham ahli sunnaning buyrug'iga ergashishga majburmiz biz. Imomning onasi folbinga borar ekan, biz bu imomga iqtido qilmaymiz degan fitnani, janjalni ko'taryapti ekan qavm. Nima asosda ko'tarishyapti buni? Nima asosda ko'tarishyapti buni? Ahmad Abdulloh birodarim, faqat namozda ergashadi-ya debdilar. Hamma narsada ergashasiz Allohga itoat qilish yo'lida. Ro'zani falon kundan tutasam desa tutasiz. Xotinni taloq qilib qo'ygan odam boradi o'sha imomni oldiga. Nikohini o'sha o'qib qo'yadi. O'lsa janozangizni o'sha o'qiydi, o'sha imom o'qiydi. Men bu janozamni bu imomga o'qitmayman deb janjal qila olmaysiz. Zakotni miqdorini e'lon qilishlikda shular miqdor e'lon qiladi. Bu yilgi summa shunga teng deydi. Ramazonning kunini shular belgilaydi, iftorning kunini shular e'lon qiladi. Jamoaga ergashlikda imomga ergashiladi. Faqat namozga ergashamiz emas. Imomlarni qoralash, omma oldida men bu imomga ergashmayman degan fitnani qo'zg'ash shialikdan qolgan unsur bu. Ko'zimizni ochaylik birodarlar. Imom o'zi gunohi kabira qilsa ham unga shar'iy nuqtai nazardan ergashiladi. Agar imom shar'iy nuqtai nazarga emas, o'zining shaxsiy tushunchasida xatoligi aniq bo'lgan, ixtilofi bo'lmagan harom ishga buyursa, unda la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil xoliq qoidasi yuzaga chiqadi. Makhluqqa itoat qilinmaydi, Allohga osiy bo'linadigan ishda. Masalan, bir imom aroq ichsa, ichmaysiz. Albatta ichmaysiz unga. Bir imom namoz o'qimaysan san desa, albatta unga itoat qilmaysiz. Lekin imomlarimizga hujum qilishlik orqali ko'p yoshlarimiz, islom haqida uncha tushunchasi ko'p shakllanmagan birodarlarimiz yangi qaynoq qon bilan islomning rohatidan, islomning iymoniy lazzatidan bahra olmoqchi bo'lib turgan ukalarimiz imomlariga bo'lgan tajovuzda zaharlanib qolyaptilar. Zehnlariga bu narsa o'rnashib qolyapti. Bu shialikdan qolgan virus bu. E'tibor beryapsizlarmi? Sof tushunchadagi, sof zehniyatdagi odam yaxshi biladi. Bundan bir yil oldinroq Iskandar Makedonskiy degan bittasi bor. Qayerdadir yuradi. Rossiya o'lkalarida qattadir turadi. Shu bola musulmonlarga provokativ chiqishlar qildi. Nima dedi? Makkaga borib o'tirmalaring, Makkada sizlarni pulinglarni ishilishadi, shaytonga tosh otadi deb har birta toshi 3 dollardan sotadi dedi, aljiradi bu. Miyada ozgina ishkal bor u bolani. Undan tashqari kimnidir buyurtmachisi. Bugungi o'xshatish istiora bilan aytganda kimningdir surnayi u. O'sha ish bilan chetda yurgan musulmonlarimizni provokatsiya qilmoqchi bo'ldi. Ichkarida yurgan har o'zbekcha gapiryapti, o'zbek musulmonlarimizga qarata gapiryapti. O'sha Makkaga borsang, tosh otsang 3 dollardan sotib olasan deb musulmonlarni hajga bormaslikka provokatsiya qilib, tuhmat qilgan sharlatan bugun imomlarimizni ustidan gapirib o'tiribdi. E'tibor beryapsizmi? Qayerdan qayerga keldi? Qayerda edi boshida, qayerga yetib keldi? Biz o'sha paytda ham imomlarimizni, peshvolarimizni himoya qilishimiz kerak deb turgan edik, bugun ham o'sha gapdamiz. O'sha paytda Aleksandr Iskandar Makedonskiy deb nomini qo'yib olgan sharlatan dinga mutlaq kufr bo'lgan gaplarni gapirayotdi. Bugun bu bizni ichimizdagi jigari kasal va Amerikada yurgan isqir tabiatlarning gapini gapiryapti.
Düşmanımız, İslamımızın, milletimizin, halkımızın düşmanını doğru tanlayıp körsatken ekanmiz mi? Biz körsatken İslam düşmanları, hayiller şular eken mi? Bu üslubumdan bazılar rahatsız. Üslubiniz buzuk diyepti. Ha? Doğru. Kanımız buzukmaz. Uşanızga hursanmız biz. Uşa hayillerge okşap kanımız buzulmegen. Uşa türlü hıl insanlarge satılıp gitmegen biz yani. Akidemiz, çünçelerimiz ne? Münasebet sıfatı da aytıp koyayım ben. Okşımız gerek. İmam Tahavi'nin matnlarını ko'p qaytarganmiz. La nara al-khuruja ala a'immatina. İmamlarimizga qarshi chiqishlikni to'g'ri deb bilmaymiz. Bizning aqidamiz Ahli Sunna val Jamoaning hammasi bil ittifoq tan olgan aqida bu. La nara al-khuruja ala a'immatina. İmamlarimizga qarshi bosh ko'tarishlikni to'g'ri deb bilmaymiz. Ahli Sunnaning aqidasi. Va vulati umurina. Bizni ishlarimizni valilariga ham qarshi bosh ko'tarish, isyon qilish, qilich ko'tarib chiqishlikni joiz deb bilmaymiz. Va in jaru. Agar chandiki bizga javr qilsalar ham, zulm qilsalar ham deyapti matn. Bu matnlarni o'zgartiraylikmi? İmomga qarshi chiqayotgan birodarlarim. Sizlarga ergashaylikmi? 1000 yillik tarixga ega bo'lgan Ahli Sunna val Jamoaning to'da jamoasidan chiqaylikmi? Sizlarning ozgina to'danglarga ergashaylikmi? O'ylab fikrlayapsizlarmi? Kimga xizmat qilyapkaninglarni sezyapsizlarmi? İmomlarni qoralashlik ortida, imomlarning obro'siga tajovuz qilish ortida katta katta siyosatlar yotadi. Bu siyosatlar tajribada ko'rilgan, o'rganilgan, o'rgatilgan siyosatlar. Islomga qarshi bo'lgan jamoalar, islomga qarshi eng katta yutug'imiz Shi'a toifasi deydi. Eng katta yutug'imiz deydi. Har doim bor muammo ko'tarishga, muammo qo'zg'atishga. Suriyada urush qilishdi. Urushga ikki tomonga qurol sotishdi. Qarasangiz Ahli Sunna bilan Shi'alar urushyapti. Iroqda urush bo'ldi, janjal to'polon bo'ldi. Iroqni Amerika kelib bosib olib, mavjud hukumatni qatl qildirib, o'rniga saylov qilganda Ahli Sunnalar yutib chiqqanda yo'q dedi. Millatlar aro qilamiz deb Shi'alarni bosh qo'yib ketdi. Nimaga? Eng katta yutuq ularning yutug'i islomning ichida Shi'alarni doim aylantirishadi. Shi'alik katalizator, urushning katalizatori. O'zi aqida ma'nosida bor bo'lsa-da, ishtirokda ishtirok etsa-da, urushda siyosatlar yutug'i harakat qiladi. Katalizatorni bilamiz, o'zi ishtirok etadi, lekin avval ishtirok etmaydi. Ikkita tomonni urushtirib beradi xolos. Shi'alarning eng katta adashgan tushunchasi imomlarni haqorat qilish. Shi'amisiz imomlarni haqorat qilyapsiz. Saroy mullalari deyishyapti. Shi'amisiz siz? Aqidangizda shi'a bo'lsangiz e'lon qiling shi'alingizni. Shi'a tushunchasini e'lon qiling siz. Imomlarni saroy mullasi degan, imomlarni mansab uchun o'tirib oldi degan shular edi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu shunaqa deyshardi. Hazrat Umarni nomir 1-chi nomirlik diktator deyshardi. Deyshadi hozir ham. Suriyada bir musulmon bolani ushlab olib, "Oting nima?" deyshyapti. 7-8 yoshli bola. Umar desa, "Hali ham sen yashayapsanmi?" deb otib tashayapti. "Hali ham Umar sen yashayapsanmi?" deyapti. Ko'zimizni ochishimiz kerakmi? Imomlarni haqorat qilish, ularni obro'sizlantirish ortidan umumiy xalqni ergashadigan jamiyatni yo'qotish. Ergashadigan peshvosi bo'lmagan jamiyatlar
xohlagan ishga yo'naltirilishi mumkin. Mana bu narsalarni munosabat sifatida aytib qo'yay dedim. Mavzularimiz keng, o'sha imomlar haqida juda ko'p narsalarni ko'ryapmiz bugungi kunda. Har turli fikrlarni, imomlarga nisbatan provokativ gaplarni tarqatayotganlarni ko'ryapmiz. Inson, insonchilik xatodan xoli emas. Ba'zi gaplarni xatoan aytib qo'yishi mumkin, ba'zi gaplarni majburan aytib qo'yishi mumkin. Bu insonlarni peshvo bo'lganligi uchun ba'zi xatolaridan ko'z yumiladi. Ergashma, shar'iy nuqtai nazardan xato gapirdimi? Ergashma, lekin nima qilasan chaynab? Nima uchun shi'alarning uslubiga bosh urasan? Mana bu narsalarga biz to'g'ri ma'noda fikr bildirishimiz kerak. To'g'ri fikrda shakllanib turishimiz kerak. Islom nazariyasi, islom teologiyasi deymiz. Islomning asl nuqtai nazari, javhari ahli sunna val jamoaning aqidasida shakllangan. O aqidadan, o'sha aqidadan o'nga yoki chapga ag'nasa ketdi odam adashib ketadi. Adashganda ham fitna orqali adashadi. Fitna orqali adashgan odam tavba qilishlikka ko'p ham kelavermaydi, chunki o'zini ishini haq deb o'ylaydi. Va yahsabuna annahum yus'inuna sun'a. Va yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Yo'ldan adashganlarning ko'pi biz yaxshi ish qilyapmiz deganlari uchun yo'ldan adashgan. Shunaqa gumon qilishadi. Yaxshi amal qilyapman degan odamga tavba qil desangiz, qana qiziga men tavba qilaman deydi. Demak, bu narsalarda biz ahli sunnaning aqidasiga ergashishimiz kerak. Shayx ustozimiz rahimahullohning aqidati tahoviyni talhisini tarjimalari bor. Bularni o'qishimiz kerak. O'rganishimiz kerak. Ulamolarimizga ergashishimiz kerak bo'ladi. Kitob mana tarjima sifatida chiqdi bu Shayx Muhammad Avvoma hafizahullohning kitoblari. Juda sifat ajoyib shaklda qilingan. O'zi ko'p nas kitobni varog'i 222 bet ekan. Bu degani 100 varoqdan 111 varoq bo'ladi. Keyin iloji boricha xalqchil qilibdilar. Ichida arabiy matnlardan ko'plarini keltirmaganlar, kitob kengayib ketmasin deb o'zbekcha tarjimalar qilingan. Sabablar, asoslar keltirilgan. Alloh nasib qilsa balki buni gaplasharmiz. Mazhab kerak emas. Mazhabsiz ham yo'l topaveramiz deganlarga bu haqiqiy to'qmoq kitob. Bu kitobni o'qish kerak, qayta-qayta o'qish kerak. Bu kitob orqali juda katta ilmiy manbaga, ilmiy immunitetga ega bo'lamiz. Alloh taolo ustozni umrlarini uzoq qilsin. Din uchun, shariat uchun qilgan xizmatlarini Haq taolo zahidi oxirat qilsin. Suhbatimiz cho'zildi. Qancha bo'ldi o'zi? 1 soatdan oshibdi. Buguncha bu suhbatni shu joyda yakunlasak, Alloh nasib qilsa yana Telegram kanallarimizda keladigan savollarimiz ko'payib ketgan. Ularga to'xtalib o'tamiz. Boshqa dolzarb mavzular to'g'risida ham munosabatlarni qisqa-qisqa berib borishga harakat qilamiz. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni Ahli sunna val jamoaning aqidasida jam qilsin. Ahli sunna val jamoaning manhajidan toydirmasin. O'tgan ustozlarimizni, dinga, shariatga xizmat qilgan barchalarini Haq subhanahu va taolo o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Ortlarida qoldirgan ilmiy meroslarini o'zlariga sadaqa-i joriya sifatida savoblarini yetkazsin. Ortlardan qolgan shogirdlarga Haq subhanahu va taolo shariatga muvofiq xizmat qilishlarida o'zi yordamchi bo'lsin. Alloh subhanahu va taologa muhabbatli bandalardan bo'lishimizga tavfiq bersin. O'zining dinida, shariatida mustahkam qadamlarimizni sobit qilsin, aqidalarimizni sobit qilsin. Bizga bo'ladigan dinimizga, shariatimizga bo'ladigan xuruchlarga qarshi tura oladigan kuch, quvvat, qudrat ato qilsin. Ustozimiz Shayx Muhammad Avvoma, u kishining o'g'illari doktor Muhiddin Muhammad Avvoma hafizahumallohlarni
qadamlarini mamlakatimiz, yurtimiz musulmonlari uchun barakotli qilsin. Nusrat qadamlardan bo'lishini Xudo taolo nasib qilsin. Mazlum musulmonlarimizga najot, nusrat bersin. Barcha dunyodagi bo'layotgan fitna urushlardan Xudo taolo o'zi ummatni omonligiga chiqarsin. Sog' salomat dinga xizmat qilib, ibodatlarimizda bardavom bo'lishimizda Xudo taolo o'zi quvvat, kuch ato qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونطوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته